magistrantımız Rahmatullayev Abdulaziz Ahmadali oğlu, ilmiy rahbar Jamoliddin Razoqovga. Assalomu alaykum hammaga. Ismim Abdulaziz Rahmatullayev, ilmiy rahbarim Jamoliddin Razoqov. Mavzuim suv aralashmali binosi filtrlarini direktoriga o'xshash vositalari. Ishimizda asosiy maqsad nisbatan past bosimda binosi filtrlari vodorodni saqlashdan iborat. Shoddigina suv nafaqat insoniyat uchun ichimlik manbai bo'lmasdan yaqin kelajak, ya'ni 50-100 yil davomida insoniyat uchun energiya manbai sifatida foydalanadigan xomashyo sifatida foydalanishi mumkin. O'tgan asrlar davomida insoniyat yer qa'ridan qazib olinib ko'plab energiya manbalari, misol uchun tabiiy gaz, neft, ko'mirdan foydalanib keldi. Va bu o'z-o'zidan olingan prognozga qaraganda yaqin kelayotgan 50-100 yil davomida bu zaxiralar tugab borishi va bularni tugashi katta muammo emas. Bularni tugashdan qoladigan asorat, ya'ni atmosferaga chiqarilayotgan zaharli gazlar eng asosiy muammo hisoblanadi. Misol uchun bular ko'plab yomon effektlarga, misol uchun atrof muhitni isib ketishi, ya'ni issiqxona effektiga, yoki bo'lmasa havoni ifloslanishiga, yoki bo'lmasa okeanlarga kislota miqdorini ortib ketishiga olib keladi. Demak, shu yuqorida aytib o'tilgan yomon effektlarni oldini olish uchun, ya'ni qisqartirish yoki bo'lmasa oldini olish uchun bularga muqobil bo'lgan energiya manbalarini insoniyat o'ylab topishi lozim va bu protsess davom etmoqda. Quyida misol uchun ko'plab muqobil energiya manbalari keltirilgan bo'lib, ularni hozirgi kunda istiqbollisi deb baholanayotgani vodorod energiyasi hisoblanadi. Buni sababi birinchidan vodorod energiyasi ishlatilganda, misol uchun agar aktimirlar ishlatilgan bo'lsa, u foydalanilganda, ya'ni yoqilganda o'zidan hech qanaqa atrof muhitga zararli gaz chiqarmaydi. Hop, ikkinchidan buni xomashyo cheksiz, ya'ni agar suv elektroliz qilish orqali vodorod oladigan bo'lsa, dunyoni 1/4 qismi suvdan iborat degan hisobga oladigan bo'lsak, xomashyodan muammo bo'lmaydi. Va keyingisi, agar bu turdagi avtomobillar qayta to'ldiriladigan bo'lsa, yoqilg'i, u 3 yoki 5 minut vaqt oladi, ya'ni tezligi bu. Va oxirgisi, katta o'sha metropoliten shaharlarda dvigatellardan chiqayotgan shovqinlarni o'sha vodorod energiyasi yuradigan mashinalar foydalansak, bunaqa shovqin bo'lmaydi. Hop. Endi vodorodni sintez qilishga keladigan bo'lsak, vodorod ko'plab yo'llar bilan sintez qilinishi mumkin, lekin asosiylari keltirib o'tilgan. Tabiiy resurslardan, ya'ni ko'mir yoki bo'lmasa gazdan sintez qilinishi mumkin, yoki bo'lmasa biomassaga chiqimlarda. Yoki bo'lmasa hozirgi kunda yashil vodorod olish texnologiyasida baholanayotgan suv elektrolizidan vodorodni olishimiz mumkin. Nimaga aynan yashil vodorod deb aytiladi? Sababi bu vodorodni sintez qilgan paytimizda hech qanaqa atrof muhitga zarar keltirilmaydi, ya'ni zaharli gazlar chiqmaydi. Endi buni vodorodni sintez qilishdan ko'ra uni saqlash muammoli va dolzarb masala hisoblanadi. 1 kg vodorod normal sharoitda taxminan 11 ming litr hajmni egallaydi. Demak, keyingi usulda misol uchun siqilgan holat, ya'ni 350-700 atmosfera bosimida vodorod siqib turib, 1 kg vodorodni o'sha saqlash uchun 24 litr konteyner talab qilinadi, maxsus konteyner bo'ladi. Ayonsa metal gidrotla saqlashimiz mumkin vodorodni va eng asosiy shu kam hajm talab qiladigani bu filtrlangan holatda vodorodni saqlashimiz mumkin. Bunda 14 litr hajmni egallaydi. Hamma o'zi barcha o'sha usullar o'ziga yarasha kamchilik va qulayliklariga bu jadvalda keltirib o'tilgan. Endi biz shu usullarga qo'shimcha tarzda vodorodni binosi suyuqliklarida ham saqlash mumkin, nisbatan past bosimlarda. Buning uchun shu adabiyotda tahlil qilganimizda shuni ko'rsatdikki, vodorod o'sha suyuqliklar ortiqcha elektr sindiruvchanlik o'zini eng minimum va ortiqcha sindiruvchanlik ko'rsatkichi o'zini eng maksimum bo'lgan paytlarda aralashmada eng ko'p kvadrat ball hosil bo'lar ekan. Bizning ishimizda asosiy maqsad shu konsentratsiyasini topish, ya'ni ikkita suyuqlikni bir-biriga aralashtirganimizda qaysi konsentratsiyada eng ko'p kvadrat ball hosil bo'lishini topish. Buni biz ikkita bosqichga bo'lib oldik ishimizni. Birinchi bosqichda simulyatsiyani kompyuterda modellashtirish yordamida amalga oshirganmiz. Bunda ko'rishimiz mumkin, VMD dasturi orqali olingan suv va spirtli kislota molekulalari past tomonda o'sha biz olgan 10 xil, 11 xil namunadan, misol, ya'ni 0.1, 0.5 va 1 konsentratsiya, ya'ni birinchi boksimizda 0.1 konsentratsiya spirtli kislota, ikkinchi boksimizda 0.5 konsentratsiyada spirtli kislota keltirilgan. Shunaqa bokslar o'rganilgan holatda bu aralashmani ortiqcha elektr sindiruvchanligi aniqlangan va hisoblashlar shuni ko'rsatdiki,
altı elektrik simir uçanlık, özünün en minimum kıymetini 0.3 kasingirasıdır. Kostatken. Şimdi işimiz ikinci bakıştı. Bu hakikaten, bu nasıl hakikaten yakın, bunu hakikaten yakınlığın tekstürüz için tecrübe yapıp gördük. Yani o da özümüzü şey, laboratuvarı hanımızın açık boyunca abdiyar efektorometre yordamında suyukluğun sindiriş kursakçılığına kuladık. Bu, bunun yanı için neticeli oynayalımız. Yani, kursatılgın bu parametreler suyukluğun ortakça sindiriş kursakçılığına kuladık. Bu parametre oynayalımızda, bunun yanı 0.3 kasetresidir. Aralaşım özünün en maksimum sindiriş kursakçılığına kuladık. Ortakça sindiriş kursakçılığına kuladık. Oxirida ikkala neticeni durbaga soruşturduk. Yani, kompyuter simulyasiyasida olingan natija bilan eksperiment tugun qilib ko'rgan natijalarni bir-biriga solishtirganimizda haqiqatan ham ko'rishimiz mumkin 0.3 konsentratsiyada ortiqcha sindirish ko'rsatkichi o'zining eng maksimum, ortiqcha dielektrik sindiruvchanlik o'zining eng minimum qiymatlarini qabul qilgan. Demak, bundan xulosa qilish mumkinki, shu konsentratsiyada, ya'ni 0.3 konsentratsiyasida eng ko'p kvadrat golli hosil bo'ladi. Bu golli kvadratni saqlashimiz mumkin, ko'proq saqlashimiz mumkin. Xo'p, xulosalar Vadrop aynı payet değilmiş şey, istihbarlı sosyal kanalı, enerji manbaları içi de. Vadrop'un oluştan göre, sintez kılıştan göre, onu hafsız saklaştı, mükümür o. Ve su aralaşmanı binası sükürlükle de, nispetler pasif olsun, ne Vadrop'un saklaştığımız mümkün. Ve 0.13 konsentrasyonu da, ortakçı direktör sündürücünün özünün minimum, ortakçı sündürücü korsakçı özünün maksimum kıymetini kabul kıldı. Ve bu düşük konsentrasyon, konsentrasiyasida eng ko'p kvadrat bog'liq hosil bo'ladi. Xo'p, chop etilgan ilmiy ishlar bitta tomonga keltirib o'tilgan. Endi bu ishimiz yana davom ettirish niyatimiz bor, sababi bosimni, temperaturani o'zgartirishimiz mumkin keyingi holatda ham. Yoki bo'lmasam keyingi holatda boshqa suyuqlik tanlab ko'rmoqchimiz bundan keyingi ishlarimizda va o'sha impact faktor yuqori bo'lgan jurnalga o'zimiz ishimizni bermoqchimiz keyingi bosqichda. Asosan shundan iborat taqdimotim, agar savollar bo'lsa. Savollar bormi? Sağ olun. Sağ olun. Kompüter simülasyonu dediğin paket olarak kullanmak istediğin kompüter. Hop, işimiz asosiy modellaştırışı tasvirlarimiz bular VMD dastur orqali olingan. Bu mana nimalar? Molekulalar. Yo'qsa bular ham VMD dastur orqali olinyapmiz. Ya'ni eksperiment ishlatib. Molekulyar dinamika orqali qilinyapmiz. Tayyor, demak, tayyor program paketlari bilan. Biroq desh orqali amalga oshirilgan. Keyin qilgan shu modellarni eksperimentda ham tekshirib ko'rdingiz. Haqiqatan ham shu narsa haqiqatan ham. Eksperimentni tekshirib ko'rdingiz. Eksperimentni tekshirdim deyapti. Bu refaktorometr yordamida. Qaysi laboratoriyada qayta takrorlaydi? O'zimiz 3-chi etajda yashamasam, laboratoriya xonasida shu refaktorometr bor. O'shalarda ko'rdim. Bir refaktorometr bor ekan. Natijasi qanday o'shalar ketdi? Shu mana shu. Dag. Aralashgan konsentratsiyasi. Bu yerda el sindirish ko'rsatkichi ko'p. 3-ta. Yana savollar bormi? Ilmiy rahbarga. Demak, Rahmatullayev Abdulazizni ishi o'sha binafsh suyuqliklarni dielektrik optik sindiruvchanligini tadqiq qilishga asoslangan. Yaqinda materialshunoslik institutiga ham o'sha vodoroddan foydalanish bo'yicha amaliy loyiha oldik. Umuman olganda bu 2030 O'zbekistonning rivojlanish strategiyasiga qo'shilgan vodorodni sintez qilish, uni saqlash. Endi porosli strukturalarda saqlash mumkin, binar suyuqliklarda saqlash mumkin. Faqat suvni o'zida saqlaydigan bo'lsak, bosim juda katta bo'lib ketadi. Kirindi molekula kiritadigan bo'lsak, bu yerda hozir endi o'zi o'sha nuqtasini aytib o'tmadi. Asosiy o'sha 0.3 molar konsentratsiyada suv bilan sirka kislota shunday kvadrat strukturalar hosil qiladiki, ya'ni bu nima deydi, ana inglizchasiga cavity deydi. Turli xil nano razmerdagi kovaklar hosil bo'ladi. Vodorod bog' hosil qilgandan keyin o'shalarni ichiga past bosimda vodorodni haydab saqlash mumkin bo'ladi.
Ya bu moleküler dinamika dan faydalanıp iş amalga oshirilgan. Endi ishni davom ettirib, nasib bo'lsa yuqori impact faktorli jurnallarda ham chop etish niyatimiz bor. O'sha vodorodni saqlash uchun bir optimal yechim sifatida ko'rdik. Eksperimentda ham o'sha nimada modellashtirish olgan natijamiz to'g'ri chiqqanligini ko'rishimiz mumkin. Aniq natijalar. Rahmat, tavsiya qilaman. Vafa for. Taqrishchimiz Butanov Hakimjon To'ramuratovich magistrlik ishini borlami? Yo'q. Hech qanaqa kamchiliklar keltirmabdilar. Taqrishchiga Material shunoslik instituti katta ilmiy xodimi Butanov Hakimjon faqat aytdilarki, magistrlik talablariga to'liq javob beradi va magistrantni ishini 4 baho bilan baholayman. Keyingi taqrishchimiz Shoyislom Ubek. Ko'rganimda o'sha dolzarbligiga yana o'sha to'xtalib o'tdilar. Barcha ishlar dolzarb. Hozirgi kunda aytganlaridek O'zbekistonda ham adolat texnologiyasini rivojlantirish katta rejalari qilingan. Adolat texnologiyasining muhim tomonlaridan sintezi o'z yo'liga, lekin uni saqlash muammoli. Shuning uchun bu ish aynan shu saqlashga qaratilgan. Buni bir qancha usullari bor. Shulardan endi binar suyuqliklarda saqlash imkoniyati bor ekan va buni bunda saqlasak qanaqa ishlar qilish kerak? Shunga qaratilgan. Binar suyuqlik sifatida o'sha suv bilan sirka kislotasi aralashmasi olingan. Hozir aytib o'tganlardek, shuni shunday bir optimal konsentratsiyasi bo'lgandagina o'sha vodorod saqlashga bo'lgan moyilligi oshadi, o'sha tana o'lchamdagi g'ovaklar paydo bo'ladi. Shuni aniqlashda boshida o'sha molekulyar dinamikadan foydalanishgan. Unda optimal konsentratsiya sifati 0.3 mol topilgan. Bu narsani yana aytib o'tildi, o'sha eksperimentni ham tasdiqlashda juda ham yaqin chiqqan. Shularni hisobga olib, ishdan olingan natija ishonchliligi yuqori va jurnalga ham mana ishni boshlashgan. Kamchiliklar sifatida ozgina shu rasmiylashtirishdagi xatoliklarni aytmasa, ishni o'zida yaxshi bajarilganini hisobga olib, men tavsiya etaman. Yaxshi bilan baholayman. Yaqinda xizmat ko'rsatgan barchaga, birinchidan ota-onamga, keyin universitetdagi barcha xodimlarga, shu bilan birgalikda ilmiy rahbarimiz Jamoliddin Razoqovga o'zimning minnatdorchiligimni bildiraman. Hammaga rahmat.